Kunlaringiz muborak bo'lsin. Siz tabriklaymiz. O'zbegim o'g'lingni shoni kuylasam, ey yurak so'zim meni qalbim qo'ridan. Ahli insoniyat o'rgansa arzir mehr muruvvatni o'zbek o'g'lidan. Yurt shoniga shuhrat, yurt shoniga shuhrat qo'shay deb aka, sochim o'yla bizga qirovlar tushdi. Insoni komil deb o'zbegim o'g'li, dunyo ahli sizga nazari tushdi. Osiyo Yevropa beklari sizni, Osiyo Yevropa beklari sizni o'zbegim farzandi derlar Salimboy. Alloh rizo bo'lsin deb ehsonlar qilsangiz, chindan ham Xotamtoy deydilar bu boy. Birlashgan Arablar Amirligida bo'lsa ham shayxlari naq tillakoni, va lekin alarda yo'qdir o'zbegim Salimboy o'g'lingda shuhratu shoni. Allohning bir miskin qulimman o'zim, ya Allohning bir miskin qulimman o'zim, Hazrat Navoiyni ko'rdim tushimda. El suygan farzandni e'zozla deya qalam tutkazdilar Hazrat tushimda. Qaniydi ul qalam bo'lsa o'ngimda, yerdan samogacha g'azal bitardim. Bir misra bir. Ya assalomu alaykum Salimboy aka, tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Siz tabriklaymiz. O'zbegim o'g'lingni shoni kuylasam, ey yurak so'zim meni qalbim qo'ridan. Ahli insoniyat o'rgansa arzir mehr muruvvatni o'zbek o'g'lidan. Yurt shoniga shuhrat, yurt shoniga shuhrat qo'shay deb aka, sochim o'yla bizga qirovlar tushdi. Insoni komil deb o'zbegim o'g'li, dunyo ahli sizga nazari tushdi. Osiyo Yevropa beklari sizni, Osiyo Yevropa beklari sizni o'zbegim farzandi derlar Salimboy. Alloh rizo bo'lsin deb ehsonlar qilsangiz, chindan ham Xotamtoy deydilar bu boy. Birlashgan Arablar Amirligida bo'lsa ham shayxlari naq tillakoni, va lekin alarda yo'qdir o'zbegim Salimboy o'g'lingda shuhratu shoni. Allohning bir miskin qulimman o'zim, ya Allohning bir miskin qulimman o'zim, Hazrat Navoiyni ko'rdim tushimda. El suygan farzandni e'zozla deya qalam tutkazdilar Hazrat tushimda. Qaniydi ul qalam bo'lsa o'ngimda, yerdan samogacha g'azal bitardim. Bir misra shirin so'zimni yulduzlar sha'niga hadya etardim. Qo'lingiz ochiqdir xayri ehsonga, oq uydan noni tuz totganlar kammi? Salim boyday o'g'il ber deb Allohdan kunutim so'ragan sanamlar kammi? O'zbegim o'g'lingni shonini kuylasam, yurak so'zim meni qalbim qo'ridan. Ahli insoniyat o'rgansa arzir mehr muruvvatni o'zbek o'g'lidan. Salimboy aka sog' bo'ling, Alloh umr bersin. Iloyim Alloh umr bersa 250-300 yoshga kirib yuring. Sog' bo'ling okajon.